Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy qadrli obunachilar. Akalar, xudo xolasa bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on arzonchilar optimchilar qishlog'idamiz. Akalar, xudo xolasa siz izlagan Arashan qo'ziladi liniyalik variantlarida, udorlardan, o'sha tarixda bitta variantlaridan edi-yu. Shunaqalaridan xudo xolasa yuzi toza, qoni toza, liniyalik, legendarniy variantlardan olib keldim Azbek. Xudo xolasa kelsangiz siz obunachilaringizga video qilib chiqaramiz. Aytadi-yu Azbek, xudo xolasa zo'ridan kelgan. Qalpoli bola. Assalomu alaykum obunachilar. Azbek. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Azbek qo'ylar bor, o'ta zo'ridan kelgan. Ishqivoziga xudo xolasa zo'ridan kelgan. Bo'lsin tamom Azbek, ishini bitiraman Azbek. Shuni bitirasiz. Ishini bitiraman. O'zim ishqivoz bo'laman Azbek, obunachilaringizga kelindim Azbek. Ishqivoz bo'lib keldingiz, ishqivozsiz bo'lsa ish bitadi. Bo'lsa ish bitadi Azbek, ishoning. Qalpoli bola, tan olish kerak, tan olish ham mard erkak kishi deydi-yu. Zo'ridan kelibdi, haqiqiy xudo. Qo'ydi qaranglar obunachilar. Qo'ylarimiz bor, bugun yomonmas. O'ta ideal Azbek. Qachon keldi? Bu yarim soatdan bo'lmadi. Yarim soatdan bo'lgan-yu. Mashalloh. Qo'ying bormi desa. Voy, meni uyda qo'yim bor-ku. Ko'rsang uni havas qilasan, hasad qilmaysan dedi-yu. Qo'ydi qaranglar obunachilar. O'ta zo'ridan haqiqiy liniyalik variantlaridan, udorlaridan olib keldim. Xudo xolasa zo'ridan bo'lsa, Mono qo'ydi olsangiz aka, havas qilasiz-da. Xudo xolasa bir kunmas aka, havas qilib qo'ying. Havas qiling, bir kunmas bir kun yetadi shuna qo'yga. Xudo xolasa, lekin haqiqiy zo'ridan. Hammamizni qo'ramizda shuna qo'ylardan 2000tadan boqishlik nasib qilsin. Bittadan like bosib qo'ysin. Anaqa leylanisi, inasi, o'zim qanaqa leylanisi bor, tilpingsin, ishini bitir. Aytiladi, bu yerdan aytiladi. Xudo xolasa akalar qo'ziladi qaranglar. Mashalloh. Qancha maqtasang arziydigan variantlaridan-da. Xudo xolasa haqiqiy zo'rlaridan. Qo'ydi qarang Azbek. Mashalloh. Hamma ularning ichidan to'g'ri gap shu, hammasi pulga harakat jonivorlarimiz. Mashalloh. Aka, qo'ydi bor, meni yomon ko'ring-da, bitta olib qo'ying. Olsangiz yutasiz-da aka. Olsangiz yutasiz. Olmasangiz siz qayda yutasiz aka? Mana qo'ydi. Sifatiga bittadan baho bering-da jonivorlarimizga. Sirras telefon qiling, ish bitadi. Har yo'liga ish bitadi. Bitadi Azbek. Bitadi. Bu odamni ishini bitiraman. Ishonim. Oylik qanaqa bo'ladi? Bo'ladi oilaga Azbek 4-5 oylik atrof. 4 oylik, 5 oylik filmmi? Vaqtida Azbek. Lekin tan olish kerak, tan olsam erkak mard ishidi-yu. Shanim kanalga chiqmagan qo'ylarni olib keldingiz bugunga. 2 kun ko'rinmay qoldimmi kanalda? Shuni topib keldim. Obunachilarni topib keldim. Niye bismillahirrahmanirrahim? O'ta Azbek, ishonim aytaman. Shu telefon qilsa hamma uyg'un aytaman Azbek. Mashalloh. Aytadi-yu. Like bosmaslik iloji yo'q. Aka, bittadan like bosib qo'ying. Men ham ko'rmaganman buni qo'yadi hali. Haqiqiy o'sha maqta, qancha maqtasang arzigulik variantlarda. Haligi aytadi-yu, tarixda nomer adillarida, nomer vallaridan edi-yu shunaqalarda. Siz bari keyin qo'yganlar Azbek. Mashalloh. Haqiqiy udor yuzlarini qaranglar, jonivorlarimiz. Maqta qancha maqtan arziydi. Arzimasa men ham bu jaydar qo'yda olib chiqib olib maqtamayman. Obunachilar, qo'y zo'r bo'lsin, qancha zo'rini xudo xolasa kundan kunga zo'rini olib kelyaptilar Qalpoli bola. Bilmayman qaydan to'yib kelyaptilar, lekin shaqqan Azbek obunachilarni to'yib kelyapman. Timirlarida. Niyabishnilarida. Ha, вообще Azbek. Ideallardan Azbek. Qalpoli bola. Aytaman, to'xtab, eng qiziq qo'chqarmi sovlimi? Bular Azbek 9 ta sovliq. 2 donasi qo'chqar. Sovli. Sovliq Azbek. Aniqmi? Soni 11 dona. Ha. 2 tasi qo'chqar. Ha. Hop. 8-9 tasi urg'och. Ha. Joningiz sog' bo'lsin. Mashalloh. Qo'ying bormi desa boru. Qo'ying bormi desa, aka, maqtasangiz arziydi-da bu jonivorlarimiz. Qancha maqtasang arzigulik variantlarda. Yuzi toza, qoni tozalardan. Devanaqa ajratib qo'ydi qaranglar. Ajratsang keyin ko'rinadi bu jonivorlar. Ajratmasang ko'rinmaydi. Ha, o'pdim. Bitta yurgandan keyin ko'rinmaydi qo'ylar.
Aka, shu qo'ygan bittadan like bosib qo'ying. Azizlar, sen yomonsan dengda shu qo'ygan bitta like bosib qo'ying. Qo'y to'ri gap tuqqaningga yamaydi-ku. Qo'y sifati zo'r, udor, ideal. Haqiqiy zo'rida. Pardoz berilmadi jonivorlarga. Mashalloh. Bir joyga olsa, bunday gap turib bir joyga olaman qo'yingdi. Qancha berasan? 10 men bitta ikkita qilmayman. 10 bittasini olaman deysiz. Shuna optimal odam bitadi. Qancha? Bo'ldi 31 dan ketaveradi. Fali bola. Qancha maqtadim? To'xtan, qancha maqtadim? Dollar qo'yadi. Qancha maqtadim? Qancha maqtadim? Qo'ylarim arziydi Azbek. Oxlamaysizmi men maqtaganimni? 27 dan berishadi bir joyga. 2 million 700 ming so'mdan sotildi tamom. Alpali bola. Bular appga olisham ishonarang, enchalik oldi. 2 million 700 ming so'mdan ish qilib olib bir joyga olishadi. Lekin to'g'ri gap immas yetishmaydi qo'yingizda. Qo'ydi sifat zo'r, haqiqatan udor ekan qo'yingiz. O'ylaver aka. Eng kichkinasi mana shu. Quloq qarang. Xudo xolasa. Qanaqa ekan sifat Zabar aka? To'g'risini ayting, mana sizdan turibsiz. Assalomu alaykum. Qanaqa ekan sifat zo'r ekan, qo'rqmasa ham qo'yiladi. Qo'y sifat ekan haqiqatan. O'zim ishboz bo'lib, mana o'zim obunachilarga tavsiya qilaman. Jonivorlar. Davomlab qarang qo'ydi. Qo'ydi, mashalloh. Eng kichkinasi ham xudo xolasa yuzi toza, qoni toza u dori variantlarda. Kelib turib, kel. Arzonchimi emasmi? Zabar aka mana shu bola. To'g'risini ayting siz ham mana. Bilaman, men hozir o'zim ham qo'ylar ko'rganishdim. Dangal, qaydan o'tgan, qalpoqni bir-birimiz ko'rmayapmiz. Kerak zalayaptiram bular. Kel, 27 dan berishadi. Yengil bering, dangal. Dangal gapda mana o'zimda qarasa o'zim YouTube'imda sizlarga qo'lan chiqaraman xolos. To'g'rimi? To'g'ri qo'yim, kecha chiqargan qo'y, tugadi. Hamma sotildimi aka? Arzon chiqaryapti, shunga sotilyapti aka. Uzr so'rab qolma, dangal telefonlar olmayapti. Hozir yana yo'lga chiqib ketyapti Azizbek. Xudo xolasa, hozir yo'ldamiz. Bag'da bittada sotadi. Bu bag'am qimmat kelmaydi. Bilaman, arzon qanchadan berasiz? Martqa erkak savdo qilibdi. Alpali bola 2 million 800 ming so'mdan shunday otanga rahmat deyshadi. Sotildi tamom. Yo'q, Azbek o'zi. Rasaga qo'ying, Zabar aka 28 dan bo'lyapti. Zabar aka o'zi necha puldan qo'yadi? Men ham 28, 29 qo'yapman. 3 million tepasida 3 millionga Azizbek hayotda qo'y chiqarmaydi. To'g'ri. 3 million ustida bo'lsa chiqarmayman men. Kel, 28 dan bir joyga. 29 dan ketdi mana. Qalpali bola. Zabar akamni hurmat. To'xtab turing mana. Shaytiga mana bitaga achchiq haqiqat dedi-yu. Hammasini olishadi. To'xtab turing. Sizniki ham emas, bizniki ham emas 2 million 850 ming so'm. Nima bo'ladi shunda narsa baraka? Bermasam men ham xafa bo'laman. Keyin 28 yarimdan sotildi tamom. Ikkita uchtasini tanlab olishadi. Yo'q, hammasi. 3 million tepasi sotilaveradi. Aka o'zi. Lekin bitta olishadi. Keyin xursandmisiz? Bo'ldi, 28. Joningiz sog' bo'lsin. Zubdayo, tilpin qilsin tamam ishini bitirib. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar 2 million 850 ming so'mdan bo'lyapti. Aka, shoshiling. O'yladi qaranglar. Shohdo xolasa haqiqiy udonlardan, mashalloh. Masli dedi-yu, shunaqa variantlaridan.